Mazali. Вкусный. Issiq. Горячий. Sovuq. Холодный. To'yimli. Сытный. Sho'r. Соленый. Nordon. Кислый. Rossiyadagilar va Rossiyaga bormoqchi bo'lganlar. Kundan kunga patent imtihonidan o'tish yanada qiyinlashdi. Imtihondan bir urinishdayoq o'tishni imkoni bor. Buning uchun sizlarga mening ushbu qo'llanmam kerak bo'ladi. Qo'llanmada patent imtihonida tushadigan barcha savollar mavjud. Savollarni o'zbek tilidagi tarjimalari ham bor. Qo'llanmani O'zbekistonda bo'lsangiz Uzum Marketdan, Rossiyada bo'lsangiz Ozondan patent test javoblari deb qidiring.